Inson bolasi yetishi mumkin bo'lgan ilmning cho'qqisi, nihoyasi bu tavhid. La ilaha illalloh. Agar birodar senda mana shu ilm bo'lsa, tavhid bo'lsa, haqiqiy ma'noda tushunib yetsang la ilaha illallohning ma'nosini, la ilaha illallohning ma'nosini tushunib anglab yetsang, mushkulalaringni hammasi hal bo'ladi. Qanday qilib? Chunki aytdik, la ilaha illalloh degani Allohdan o'zga iloh yo'q. Alloh xohlagan narsa bo'ldi, xohlamagan narsa bo'lmadi. Buni bu yog'iga ham Alloh xohlagan narsa bo'ladi, xohlamagan narsa bo'lmaydi. Demak, seni ustingda bo'ladigan har qanday yaxshi yomon ish Alloh taoloning qo'lida. Senga nima musibat kelsa ustingga, bu qilgan gunohing sababli keladi. Agar sen la ilaha illallohni tushunib, Allohga osiy bo'lishidan qo'rqsang va Allohga osiy bo'lmasang, demak mushkulalaringni hammasi hal bo'ldi. Chunki ustingda qanaqa muammo, qanaqa mushkula, qanaqa bir problema bo'lmasin, bularning hammasini aslida gunoh yotadi.